Mısırlık yüreği hasta kişi Avrupa'ya, yani Britanya'ya uzunu tekşirtirgeni bardı. Onu körükten utkazıp, kasalligingiz ağır, cerrahlik ameliyatını utkazış gerek. Lekin neticege ham toluk kefalet yok. Yüreğiniz zayıf, deyişti. Day bursa, yurtumge kaydıp, farzandlarım bilan vidalaşıp gelemen, dedi. Doktorlar, geç kalmayın, ahvalingiz ağır, deyip tekrarlaştı. Vataniga qaytib bolalarini jamladi. Ularni sabrga chaqirdi. Bu uchrashuv oxirgisi bo'lishi, amaliyotdan so'ng chiqmasligi mumkinligini aytdi. So'ng ba'zi do'stlarini ziyorat qilib, Allohga yo'liqish uchun taraddudini ko'rmoqchi bo'ldi. U kishining o'zi aytadi. Bir do'stimni ko'rishgani idoraga bordim. Idora yaqinida qassobxona ham bor edi. Atrofga nazar solib qarasam, bir keksa ayol yerga tushgan va axlat qutisidan go'sht, suyak, yog' parchalarini terib xaltaga solayotgandi. Do'stimga qara dedim. Uning oldiga bordim. Ishidan hayron edim. Nima qilyapsiz dedim. Beshta kishi yoshli qizlarim bor. Bir yildan beri umuman go'sht yeyishmaydi. Yeyishmasa ham hidini hidlashsin dedim. Uning bu gaplaridan ko'zlarimga yosh keldi. Uni qassobning oldiga olib kirib, bu ayolga har hafta mening hisobimdan go'sht berasiz, dedim. Ayol tinmay, yo'q, yo'q, kerakmas, derdi. Har hafta kelib, sizga qancha go'sht kerak bo'lsa, shu yerda olasiz, dedim. Menga 1 kilo yetadi, dedi. Yo'q, 2 kilo qilib olasiz, dedim. Oldindan bir yillikning pulini to'ladim. Buni ko'rgan ayol haqqimga yig'lab duo qildi. Kayfiyatim ko'tarildi. O'zimni baxtiyor sezdim. Qilgan ishimdan mamnun, qalbimda huzur bilan uyga qaytdim. Meni qizalog'im qarshi oldi. "Dadajon, juda xursand ko'rinasiz," dedi. Unga voqeani aytib berdim. Qizim aqlli edi. Yig'lab qo'llarini ochib, "Ey Allohim, dadajonim o'sha ayolga yordam qilganlaridek, sen ham ularga yordam ber. Dardlarga shifo ber," dedi. Qolgan ishlarimni ham bitirib, bolalarim bilan xayrlashib, amaliyot uchun Yevropaga qaytdim. Doktor meni tekshirdi. Hayrat bilan, "Qayerda davolandingiz? Qaysi shifoxonada?" dedi. "Nimani nazarda tutyapsiz?" dedim. "Qayerga bordingiz?" deb so'rayapman. "Kim sizni muolaja qildi?" dedi. "Hech qayerga bormadim, farzandlarim bilan xayrlashib qaytdim," dedim. "To'g'risini so'zlang, yuragingizdagi kasallik umuman qolmabdi," dedi. "Nimalar deyapsiz, doktor?" dedim. "Xuddi bemor siz emas, boshqa odam bo'lgandek, qaysi shifoxona u? Sizni qanday davoladi? Qanday dorilar iste'mol qildingiz? Ro'yxati bormi? Bering iltimos," dedi. "Hech qayerda davolanmadim," dedim. U ayolning duolari yodimga keldi. Ichimda Alloh uning holi haqiqatdan ham g'arib bo'lganidan, meni samimiy solih amalim, uning va soliha qizimning qalbdan qilgan duolari ijobat bo'lganidan menga sihatimni qaytarib berdi, deb o'yladim.